Do'stlar, sizlar bilan man Bahrom boy do'stlar. Bugun do'stlar, mana shu Mersin, Mers oldim. Modelini bilmayman-ku, Mers deb qo'yardim. Modelini bilmasam. Bu o'zi 20 ming dollarga tushdi. 20 ming dollar. Российский nomerda ekan, man Rossiyada emasman. Rossiyada emasman, O'zbekistondaman. Российский nomer 777 HH Rus 97 region. Unda bo'lmasam tekshirib o'tiramiz. Ko'rishlar mumkin, вообще ekan. Qaranglar. Hop, ko'rishlar mumkin, mana qaranglar, ko'kka. O'zbekistonniki. Bilmadim, Bekistannikini qilmoqchiman o'zi olganida karbon bor ekan, karbonni o'chirib tashlamoqchiman, karbonni ko'chirib tashlanglar deyman. Karbonni ko'chirib tashlashsa bo'ldi, menga bo'ldi, shu ham yetadi. Kuldrang turib tursa, diskasini o'zgartiraman. Diski bo'lmadi, umuman menga yoqmadi diski. Lekin atigi zo'r diski ekan. Buni M5 imga qo'ymoqchi edim. M5 ga bu to'g'ri kelmas ekan. Xo'p. Sekin to'xtaymiz. Bitta radar bor ekan. Qaranglar. 14 tarafi. Diskani bo'yamoqchiman. 4 tarafidan man diskani bo'yamoqchiman. Voy, diskani. Menga yoqdi, lekin o'zgartirmoqchiman. Diskani деловой nomerlar Rossiyadaman. Endi Rossiyadaman. Rossiyadan sotib oldim. Nomerlari bilan berordida, voy. Nomerlari bilan aka o'g'ri nomerlari bilan dedi. O'zbek ekan. Man rusmi deb o'ylagandim. O'zbek ekan. Do'stlar, mana karbon qilingan, karbon qilingan. Joyga bo'lgan mana karbon. Mana karbon menga faqat yoqmagan tarafi hammada yangilanish. Menda yangilanish yo'q. Umri 40 ta video ochadi. O'tiramiz, ketdi bo'lmasa. Qaranglar, hozir zo'r narsa qilmoqchiman. Man agar 1K bo'lsam, mana shu videoda agar 1K bo'lsam, qaranglar, eshitinglar. 1K bo'lsam, 1K bo'lsam, man sizlarga mana shu Mersimni sotib yuboraman. Nomerlarni necha olaman? O'zi sotayotganda eri обязательно o'zinglarda bo'ladi. Xohlasanglar nomeri bilan berib yuborishim mumkin. Uni endi bilmayman. Karparkingda yo'q, bu nomeri bilan beradigan yoki bordir. Chunki mashina xayr, sizlar bilan mashinaman bo'ldim. Bir 34 bo'pti. Man maktabga borishim kerak. 42da o'qiyman. Birinchilikman. Piskentda yashab turaman. Do'stlar, xayr, sizlar bilan mashinaman bo'ldim, do'stlar. Xayr, sizlar bilan mashinaman bo'ldim. Man 6-sinfda o'qiyman. 6-sinfdaman, shu 7 anaqa 15-sinfda o'qiyman. 42da 15 yo'q, 10-sinfda o'qiyman. Hozir yoshim 17da. Mashinaga pravo qilmaganman. Yoshim 17da. Hozir yoshim 17 dedim. 17 yoshman. Xayr, sizlar bilan mashinaman bo'ldim. Xayr.